mehnat kodeksining 111 moddasiga ko'ra muddatli mehnat shartnomasi agar mehnat kodeksining 112 113 moddasidagi holatlar e'tiborga olib tuzilgan bo'lsa asosli hisoblanadi ya'ni sodda qilib tushuntirsam ish beruvchini muddatli mehnat shartnomasi tuzish huquqi cheklangan ish beruvchi xohlagan istalgan xodim bilan muddatli mehnat shartnomasi tuza olmas ekan ya'ni mehnat kodeksini bir yuz o'n ikki bir yuz o'n uchinchi moddasida ko'rsatilgan asoslardan biriga ko'ra muddatli shartnoma tuzishingiz mumkin endi bir yuz o'n ikki bilan bir yuz o'n uchinchi moddani farqi nima bir yuz o'n ikkinchi modda muddatli mehnat shartnomasi tuzilishi shart bo'lgan holatlar misol mavsumiy xodimlar bilan muddatli mehnat shartnomasi tuzilishi shart yoki ish joyi lavozimi saqlanishi lozim bo'lgan xodimni yo'q bo'lgan vaqtiga misol a xodim bola parvarishlash ta'tiliga işte homiladorlik tug'ruq ta'tiliga chiqib ketyapti uni o'rniga olingan b xodim bilan muddatli mehnat shartnomasi tuzilishi shart endi bir yuz o'n uchinchi modda muddatli mehnat shartnomasi tuzilishi mumkin bo'lgan holatlar misol kunduzgi ta'lim shaklida o'qiyotgan talaba bilan xodim va ish beruvchi kelishib muddatli mehnat shartnomasi tuzishi mumkin yoki nomayyan ya'ni muddatsiz shartnoma ham tuzsa bo'ladi ya'ni nimaga chunki bir yuz o'n uchinchi modda mumkin bo'lgan holatlar uni qilsangiz ham bo'ladi buni qilsangiz ham bo'ladi korxona rahbari bilan o'rinbosar bosh buxgalter bilan muddatli mehnat shartnomasi tuzishi mumkin o'rindoshlig asosida ishga kirayotgan xodim bilan tuzilishi mumkin ekan bir yuz o'n uch demak mumkin bo'lgan holatlar bu toifa xodimlar bilan namuyyon muddatga shartnoma tuzsangiz ham bo'ladi bir yuz o'n ikkinchi moddada demak nima muddatli shartnoma tuzilishi shart bo'lgan holatlar Man mana shu bir yuz o'n ikki bir yuz o'n uchinchi moddadagi holatlarni e'tiborga olib ish beruvchi muddatli mehnat shartnoma tuzishi mumkin endi agar mana shu holatlarni e'tiborga olmagansizda xodim bilan muddatli mehnat shartnoma tuzib qo'ydingiz ya'ni bu holat bir yuz o'n ikki bir yuz o'n uchinchi moddani tushmaydi demak bu holatda shartnoma g'ayriqonuniy tuzilgan bo'ladi va namayyon muddatga tuzilgan hisoblanadi ya'ni muddatli mehnat shartnomai tuzish g'ayriqonuniy topilib shartnoma nomayyan muddatga tuzilgan hisoblanadi agar siz xodimni muddat tugaganligi tufayli bir yuz ellik sakkiz bilan bekor qilgan taqdiringizda ham sudga bersa agar sud tomonidan shartnoma namayyan muddatga tuzilgan deb topiladigan bo'lsa xodim ishga tiklanadi demak bu holatga ham alohida e'tibor qiling endi amaliyotda eng keng tarqalgan xatolardan biriga ham to'xtalib ketay muddatli shartnoma bo'yicha mana pedagog xodimlar bilan muddatli mehnat shartnoma tuzib kelinyapti mana oliy ta'lim muassasalarida ham nimaga muddatli tuzilyapti desa vazirlar mahkamasini qarori bor 112, ki, kanunda, o, Demek, bilen, bu, deyam, bir yuz o'n ikki bir yuz o'n uchinchi moddalarida aytiladiki qonunda nazarda tutilgan holatlarda muddatli shartnoma tuzilishi mumkin vazirlar mahkamasini qarori qonun hisoblanmaydi u qonun osti hujjati hisoblanadi demak vazirlar mahkamasini qarorida belgilab qo'yilgani bilan bu mehnat kodeksiga zid bo'ladi agar siz pedagog xodim bilan muddatli shartnoma tuzsangiz mana amaliyotda ham mana bir qator pedagog xodimlarni biz ishga tikladik mana shu muddatli shartnoma tuzilgan vazirlar mahkamasini qarorini asos qilib biz mana demak bu g'ayriqonuniy tuzilganligini asoslab berdik mana xodimlar tiklanyapti xulosa qiladigan bo'lsak muddatli mehnat shartnomasi tuzishda o'ta hushyor bo'lamiz ish beruvchini demak muddatli mehnat shartnomasi tuzish huquqi cheklangan oldin eski mehnat qonunchiligida xodimning manfaatlaridan kelib chiqqan holatda deb turib xodim bitta ariza yozib berar edi xodim xohlayapti deb turib muddatli shartnoma tuzilishi mumkin edi eski kodeksni yetmish oltinchi moddasida hozir amaldagi qonunchilikda xodimning manfaatlarini hisobga olib uning xohishidan kelib chiqib degan joyi yo'q bunga ham alohida e'tibor qaratasizlar